Assalomu alaykum. Efirda Texnoxabar. Birlashgan Arab Amirliklarining Muhammad bin Zayd Sun'iy intellekt universiteti bilan hamkorlik masalalari muhokama qilindi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning Birlashgan Arab Amirligiga tashrifi doirasida Birlashgan Arab Amirligi Sun'iy intellekt vaziri Umar bin Sulton Al-Olamani qabul qilgan edi. Prezidentimiz Muhammad bin Zayd Sun'iy intellekt universiteti bilan hamkorlikni chuqurlashtirish, talabalar uchun maxsus o'quv dasturlarini ishga tushirish va bu yo'nalishda yuqori malakali kadrlar tayyorlash bo'yicha yo'l xaritasini qabul qilishni taklif etgan edi. Raqamli texnologiyalar vaziri Sherzod Shermatov Birlashgan Arab Amirliklarining sun'iy intellekt sohasidagi nufuzli ta'lim maskani Muhammad bin Zayd Sun'iy intellekt universitetining global hamkorlik bo'yicha vitse-prezidenti Leyli Burn bilan uchrashuv o'tkazdi. Uchrashuvda O'zbekiston Respublikasi Birlashgan Arab Amirligining Muhammad bin Zayd Sun'iy intellekt universiteti o'rtasida sun'iy intellekt yo'nalishida hamkorlikni yanada rivojlantirish masalalari muhokama qilindi. Xususan, universitetning sun'iy intellekt sohasidagi kadrlar tayyorlash dasturida o'zbekistonlik mutaxassislar va talabalar uchun yangi imkoniyatlar yaratish masalasiga alohida e'tibor qaratildi.